Sportning voleybol turi bo'yicha 17 yoshgacha bo'lgan o'g'il va qiz bolalar o'rtasida Ichki ishlar vaziri kubogining Boyson tuman bosqichi o'tkazildi. Boyson tumanidagi sport maktabida 2023-yilning 25-may kunidagi O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining sportning voleybol turi bo'yicha Ichki ishlar vaziri kubogi musobaqalarini o'tkazish to'g'risidagi farmoyishiga asosan 17 yoshgacha bo'lgan o'g'il va qiz bolalar o'rtasida Ichki ishlar vaziri kubogining tuman bosqichi o'tkazildi. Musobaqada mahallalardan 10 ta jamoa shakllantirilib, 6 ta o'g'il bolalar va 4 ta qiz bolalar jamoalari ishtirok etishdi. Biz unda Davuzboz mahallasi 9-cu maktab jamoasi faxrli birinchi o'rinni egalladik. Biz ertaga Sherobod tumanida viloyat bosqichiga yo'llanma oldik. Shuningdek, musobaqa natijasi bo'yicha g'olib jamoalar aniqlanib, viloyat bosqichida ishtirok etish uchun jamoa shakllantirildi. Musobaqa yakunida g'olib bo'lgan jamoalarga tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i tomonidan esdalik sovg'alari va diplomlar topshirildi. Aziza Islomova, Yunus Xoliyorov, Samin Online axborot tahliliy dasturi uchun ishonch.